Markazi Osiyo nihoyatda boy tarixga ega. Ayniqsa bu borada Shayboniylar sulolasining hukmronlik yillarini alohida ta'kidlashimiz o'rinli. Buni o'sha vaqtdagi savdo-sotiq, ilm-fan, madaniyat, pul munosabatlarining rivojlanishida ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda jahonning ko'plab mamlakatlaridagi kutubxona, fond muzeylarida aynan Shayboniylar davriga oid turli moddiy madaniyat buyumlari saqlanmoqda. Shulardan biri Rossiya Davlat Ermitaj muzeyida saqlanayotgan Shayboniylar davriga oid tilla tangalardir. Bugungi ko'rsatuvimizda shu xususda batafsil so'z yuritamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Muhammad Shayboniyxon Shohbekxon 1499-yildan Movaraunnahrni zabt etishni boshlab, birin-ketin Temuriylarning Movaraunnahrdagi mulklarini egallaydi. 1500-yilda Temuriylar davlatining poytaxti bo'lmish Samarqandni ham egallab oladi. Shunday qilib, Shayboniyxonning Temuriylarga qarshi 1500-1509-yillarda olib borgan shiddatli urushlari oqibatida Movaraunnahr Xorazm, Xurosonni o'z ichiga olgan Shayboniylar davlati vujudga keladi. Bu yerda masalan O'zbekxon degan bir xon keladi. Jo'chi avlodidan. O'zbekxon islom dinini davlat dini deb e'lon qiladi. O'zining nomi oti O'zbekxon. O'zi tili turkichlashib ketadi. Undan keyingi uning avlodlari ham hammani Shibon yoki Abulxayrxongacha. Abulxayrxon uning davlati Abulxayrxon davrida Jo'chi ulusining nomi O'zbekiya yoki O'zbekiston yoki O'zbek ulusi. Yozma manbalarda Chig'atoydan shimoldagi joylashgan ulus. Bu uluslar parchalanib o'sha To'xtamishxonga kelganda Amir Temur tomonidan parchalanadi, usulolarning katta qismi to'xtatiladi. Shunda qoldiqlaridan Abulxayrxonning nevaralaridan Shayboniyxon, Muhammad Shayboniyxon o'rtaga chiqadi tarix sahnasida. Shayboniylar sulolasi asoschisi, Abulxayrxonning nabirasi, Budoq sultonning o'g'li. Tug'ilganda unga turkiylar odatiga ko'ra ikki ism Muhammad va Shayboniyxon ismlari qo'yilgan. Abulxayrxon unga Shohbaxt deb laqab qo'ygan. Shayboniyxon g'oyat katta jismoniy kuchga, harbiy tashkilotchilik qobiliyatiga ega edi. Boburnoma asarida esa u Shayboqxon, ya'ni kuch-qudrat egasi deb ataladi. Bobur davrida hukmronlik qilayotgan davrda Andijon bir davlat, Toshkent alohida bir Temuriy o'tiradigan yoki qo'ldan chiqib ketgan Temuriylarning hatto Mo'g'ullar qo'liga o'tib ketganida yoki Samarqand, Buxoro hammasi alohida-alohida bir davlatchalarga aylanib qolgan edi. Shayboniyxon buni ko'rib, bir markazlashgan davlat Temuriylar ichidan chiriganligini bilgandan keyin o'zi chunki Buxoroda madrasalarda o'qigan odam, Temuriylardagi siyosatni bilgan odam davlatni qaytadan qurish yangi sulolaga asos solish maqsad qilib oldi va bunga erishdi. Shayboniylarning o'sha Muhammad Shayboniyxon haqida Bobur qancha salbiy yoki yomonlab yozgan bo'lmasin, lekin ayrim joylarda ularning jangdagi mahoratiga, tartib-intizomiga, qilayotgan ishlariga ancha tan berib yozgan joylari ham bor. Hattoki o'sha Bobur Hindistonni olayotgan paytda Shayboniy hukmdorlar 3000 yoki 4000 qilib o'zbek qo'shinlaridan yordamga yuborganligi haqida ham ma'lumotlar bor. Bobur bilan bir davrda yashagan uning bo'lasi, ya'ni xolavachchasi bo'lgan Mirzo Haydar Dug'latning Tarixi Rashidiy asari bor. O'sha Tarixi Rashidiy asari bu Boburnomaga o'xshab ketadigan asar, faqat fors tilida yozilgan. Bu kitobda o'sha Shayboniyxonning o'zi ham Shayboniylardan ancha-muncha jabr ko'rgan, lekin Shayboniyxonni o'z ko'zi bilan ko'rgan, janglarda ishtirok etgan bir shahzoda sifatida, chunki uni ham qarindoshlari o'sha Shayboniylarga kelin bo'lib tushgan edi, Boburdagiga o'xshash. Voqeliklarni nisbatan to'g'ri yozadi. Ya'ni Shayboniylarga bergan ta'rifda o'sha Mirza Haydar Dug'lat ularning Shayboniyxonning o'sha adib ekanligi, asarlar, she'rlar yozishini,
bilimi juda ham yuqori ekanligini, diniy masalalarda ham chuqur bilimga ega ekanligini yozardi. Bu odam biz bilamiz, o'zini turkiy deb bilgan, o'zini o'zbek deb atagan hamda o'zini eng sulolaviy jihatdan, siyosiy jihatdan Timuriylarga dushman bo'lgan. O'rta Osiyoning janubiga kirib kelib, mana shu Turkistonga shimoldan kirib kelib, bu sulolani bu yerdan siqib chiqargan. Bobur Shayboniy xon qo'shinlarining yurishlari natijasida janubga surilib siljib ketadi. Bu narsa bu voqealardan keyin 1500-1506 yillarda Timuriylarning eng so'ng sahifasi Shayboniylarning boshlangichi. Bu davrdan meni davrlashtirishimda O'zbekiston bosqichi boshlangan. Men O'zbekiston deb atadim bundan buyog'i. O'zbekiston bosqichi o'sha davrda 1500-yillarda boshlanib, bugungi kungacha davom etgan bir bosqich. Chunki yozma manbalarda O'zbekiston deyilyapti bu yer hududi. Ko'p Yevropadan kelgan sayyohlarning chizgan xaritalarida ham O'zbekiya, O'zbekiston, O'zbek degan so'zlar ishlatilyapti O'rta Osiyo uchun. Bu davr ham aslida o'lkaning gullab yashnagan davri. Nimaga? Chunki ham Timuriylar, ham Shayboniylar ikkalasi ham bizning ajdodlarimiz. Muhammad Shayboniy xon 1507 yili hududda pul islohotlarini o'tkazdi. Bunga ko'ra mamlakatning hamma katta shaharlarida vazni bir xil 5.2 gram bo'lgan yangi kumush tangalar hamda mis chaqa pullar zarb etilib muomalaga chiqarildi. Shayboniylar davlatida oltin, kumush va mis qotishmalar tangalari turli nisbatlarda ishlab chiqarilgan. Umuman olganda 16-17 asrlarda pul iqtisodiyotidagi oltin o'rnini butunlay kumush tanga zarbasiga boy bergan. Kumush zaxiralarining holati va kumush tangalar zarbini tashkil etish osonroq kechgan. Oltin tangalarni muntazam zarb qilish faqat 18-chi asrda boshlangan. Xo'sh, o'sha davrlarda Shayboniylar tangalarining o'ziga xos tomonlari bo'lganmi? Shayboniylarda shu ilk marta shu tangalarda formalardan foydalanish. Forma nima deganiki, amaliy san'at turini formalari, ya'niki rom shakli yoki olti burchak shakli yoki o'sha olti burchak shaklida ichida ma'lumotlarni berish. Aynan Shayboniylardan keyin bu narsani biz Ashtarxoniylarda ko'ramiz, Ashtarxoniylardan keyin xonlik tangalarda ko'ramiz. Bu degani o'sha davomiylik bir-biridan olib turib, bizmasdan to'liq narsani yana davom ettirish, chiroyli qilib olib kelish sabab bo'ldi. Ha, Shayboniylar davri tangalari ham xuddi shunday, ya'niki ular ham Amir Temur, Temuriylar tangalaridan olib turib, ko'rinishini olib turib, uni mustahkamlab zarb qilib faqat Shayboniylar sulolasining ikki nafar a'zosi Muhammad Shayboniy xon va Abdulla xon ikkinchilarga tegishli oltin tangalar zarb qilinganligi ma'lum. Ulardan hech biriga tegishli bo'lgan oltin tangalar O'zbekistonda saqlanmagan. Lekin Rossiya davlat Ermitaji va davlat tarixi muzeyi kolleksiyalarida saqlangan shunday tangalarni o'rganish tarixini Yelena Davidovich yozib, ma'lumotlar qoldirgan. Bu tangalarning ko'pchiligi o'sha mayda tangalar, sababiki o'sha Muhammad Shayboniy xon, Muhammad Shayboniy xon aka, o'sha Subhonquli xon, Kuchqunchi xon davrlarida rivojlanish o'zining apogeyiga yetgan bo'lsa, keyinchalik tushish
Yani ki ula davri kiptir bu şey, tenge pulları kemeyişi, sada satıqı yaşı rövajlanmayasıdaki, siyasi parakendalik, yani ki şey, herkıl ciyallanı, yöke ki bir ozara karımdaşlarını hakimiyeti için kuraşı. Bu narsalı oz ozda sada satıqı, sada satıqdaki münasebetleri, pul münasebetleri tasar kursatdı. Şimdi şeybanların ozdaki tekişli bugün cüde köp narsalı, şey, aynen sadece Türkiye'ye çıkıp geçişi ala kuşçını, yoki o'sha shayboniy tangalarini turli muzeylarda saqlanishi yoki bu narsa o'sha davrni ham o'ziga xos savdo yo'llarini rivojlanishi. Nimaga? Sababiki biz bilamiz, tangalar tarixida har bir tangani o'zini diametri, har bir tangani o'zini og'irligi bor. Va bu og'irlik turli davlatlarda bo'lgani bilan hamma davlatlarda bir xil maqomga ega bo'lgan. Tangalarning kelib chiqishi, tangalarning tarixi aynan shunga bog'liq. Ya'niki bitta kumush tanga misol uchun bo'tda 3 gram bo'lib turib, xuddi shu shayboniy tangasi Moskvada chiqarilganda 2 gram bo'lmagan. Ya'niki aytmoqchi bo'lganim, dunyoda shu narsa, shu kumush og'irligi mukammal rol o'ynagan. Shayboniylar davrida ham xuddi shu narsani ko'rishimiz mumkin. Bu degani, masalan, o'rtasi xoliklarini, shayboniylarni, ajdarxonilarni savdo-sotig'i asosan o'sha ko'chmanchi hisoblangan o'sha qozoq juzlari bilan Qipchoqlar bilan, qirg'izlar bilan va ularni o'z navbatida shimolroqdagi xalqlar bilan aloqalari va bu narsa o'z-o'zidan o'sha shayboniylar tangalarini rivojlanishiga, birinchidan, ikkinchidan turli davlat hududlaridan topilishiga va u davlatlar o'zini shaxs endi misolchi bo'ldi, bu sizlarniki ekan deb bizga hech kim bermaydi. Bu narsani o'zini hududidan topilgan tangani o'zini o'sha o'lkashunoslik muzeyi, tarix muzeyiga topshiradi. Va bu narsa bizda ham xuddi shunaqa praktika bor. Ya'niki, biz o'sha narsani olib turib qo'yamiz joyiga. Masalan, tarixda juda ko'p misollar bor. Masalan, shayboniylar tangalari Fransiyadan topilgan, yoki ajdarxonilarning tangalari Vengriyadan, Serbiyadan topilgan. Bu o'z-o'zidan o'sha savdo-sotiq rivojlanishini ko'rsatadi. Shayboniylar davri tangalarining Ermitajda yig'ilishi va ularga oid ilk maqolalar, ularning ilmiy o'rganilishi 19-asr oxirida boshlanadi. Bu masalada ilk ilmiy ishlarni amalga oshirgan Kristian Fren 1832-yilda e'lon qilgan katalogida shayboniylar davriga tegishli 4 ta kumush tanga haqida to'xtalib, ularni o'rgangan. 1834-yilda Frenning do'sti Fyodor Ertman ham Ermitajda saqlanayotgan O'rta Osiyo tarixiga oid tangalar qatori, shayboniylar pullari haqida ham ma'lumot berib o'tadi. 1859-yilda Vladimir Zernov o'z ilmiy ishida bir bo'limni to'liq shayboniylar davri tangalariga bag'ishlagani ma'lum. ...1898-yilda chiqqan Ermitaj, o'sha numizmatika fondi saqlovchisi Markov numizmatik kitobida keltirilgan. Ko'pincha o'sha sharqiy tangalar deb ko'rsatiladi, vasqochniy moneta deb belgilanadi ularda. Ular klassifikatsiyalashda davlatlar nomidan kelib chiqqan holda. Masalan, shayboniylarmi, shayboniylar. U qaysi sultonga tegishli, nechinchi yil, boshqa. Sababiki har bitta tanga musulmon tangalari deb ataymiz biz, maxsus tilda aytganimizda bu musulmon tangalarini ko'pchiligida o'sha hukmronlik qilgan insonni ismi, to'liq ismi keltirilgan. Ya'niki otasini ismi, o'zini ismi va o'sha davlatda o'sha hukmdorni qanaqa nomi bor. Masalan, Bug'ro xonmi, shohmi, xonmi, amirmi, shu lavozimlar bilan ko'rsatilgan. Birinchi narsa. Ikkinchi narsaki, har bitta tangada zarb qilingan hudud ko'rsatiladi. Shahar nomi keltiriladi. Biz endi tarixan ko'pchilik shaharlarimiz hozirgi kunda mavjud emas, lekin ko'pchiligi to'g'risida ma'lumot borligi asosida biz o'shanga moslashtirib turib, o'sha tanga masjidni zarb qilingan ekan, ya'niki hozirgi kunda to'g'ri keladigan, to'g'ri kelmaydigan hududlari bor. Ya uchinchisi aynan zarb qilingan yili. Bitta narsani tushunishimiz kerak. Masalan, arablardan keyin somoniylar, qoraxoniylar, mo'g'ullar Amir Temur, Temuriylar, Shayboniylar, ularni har birtasi o'zini yo'nalishidan, o'zini o'sha imkoniyatlardan kelib chiqqan holda tanga zarb qilgan. Lekin bitta boshqa tarafi borki, yozuv turlari. Ularni hammasida har xil yozuv turlaridan foydalanish urf bo'lgan. Masalan, Mo'g'ul tangalarini ko'pini biz to'g'ri o'qolmaymiz. Nimaga? Sababiki harfli qatadir bu yoqqa, qaqadir o'tga o'tib ketgan.
Yoki Somoliylar tangalarida misol uchun sanali yozuv bilan ko'rsatilgan propis deymiz. Misol uchun mana 2020 ni 2020 deb bermaganda 2020-chi yil deb ko'rsatilamiz. Ana o'sha propis sal ko'proq hududni egallagan. Tangani katta kichikligi, tangani og'irlik vazisi shunga bog'liq bo'lgan. Shayboniylar davriga kelganimizda, Xonliylar davriga kelganimizda bu narsa son sifatida, ya'niki 2020 deb ko'rsatib ketiladigan bu. Shayboniylar davriga tegishli oltin tangalar juda kam miqdorda saqlangan. Ularning saqlanganlik darajasi ham talabga javob bermaydi. Yelena Davidovichning fikricha, hozirgi kunda Shayboniylar davriga tegishli 9 dona oltin tanga aniqlangan. Ularning ikkitasi avval e'lon qilingan va shaxsiy kolleksiyada saqlanadi. Shulardan yana 7 ta tanga ilmiy o'rganilgan. Ularning 5 tasi Ermitaj muzeyida, 2 tasi esa Rossiya davlat tarixi muzeyi kolleksiyasida saqlanmoqda. Yelena Davidovichning fikricha, davlat Ermitaji to'plamiga bunday tangalar 1946-yilda keltirilgan. O'sha vaqtda qayta zarb qilingan yoki ikkinchi marta zarb urilgan tangalar bo'lganmi? Ulardagi asosiy kamchiliklar nimalardan iborat? Har bitta davrda o'zini o'sha qayta zarb qilingan, ikkinchi marta zarb urilgan yoki o'ziga yarasha kamchiliklari bilan uchraydigan tanga turlari bor. U endi ko'pchilik o'ylaydiki, ya bitta ikkita bo'lishi mumkin. Ko'p uchraydi, lekin u o'sha numizmat olimni tekshirayotganida o'zini o'sha bilim darajasiga bog'liq chekan deydi, perechekan deydi, ya'niki ustidan chekan qilingan deydi. Undan tashqari tekislab uni yana yengitdan o'sha muomalaga kirgizish bo'yicha yo'nalish bo'ladi. Bu yo'nalishda ham boshqa ish qilinadi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, Shayboniylar davri aynan shu bilan bizlarni estimizda qolgan va tariximizni rivojlanishiga, tariximizni to'liqlashishiga olib kelgan. Sababiki, agar Shayboniylar davri bo'lmaganida qaysidir boshqa sulola vakillari bo'lardiki, ular ham endi zarar keltirardimi, zarar keltirmasmidi? U endi tarixiy hisob. Ya'niki qaysidir shaxs bo'lsa bo'larmidi, bo'lmasa bo'lmasmidi degan narsa noto'g'ri narsa. Tarix bo'lgan, bo'yotdi, ketyotdi, hozir kunimiz ham bir tarix. Bu oltin tangalarning ikkitasi Muhammad Shayboniy xon nomi bilan, qolgan 3 tasi Abdullaxon ikkinchining nomi bilan zarb qilingan. Muhammad Shayboniy xon hukmronlik davri hijriy 906-916 miladiy 1501-1510 yillarga to'g'ri keladi. Tangada bu sanalar son ko'rinishida keltiriladi. Abdullaxon 2-ning hukmronlik davri hijriy 991-1006 miladiy 1585-1598 yillarga to'g'ri keladi. Sanadagi sonlar soni 4 taga o'zgarganidan so'ng yillarning tangadagi egallagan hududi qisqargan. Shayboniylar davri bo'yicha juda ham katta ish qilgan Davidovich olimamizga ularning o'sha ikkita kitoblari bor. Bittasi o'sha Shayboniylar davri tilla tangalari bo'yicha va aynan Ashtarxoniylar davrini tangalarini og'irliklari bo'yicha. Bu ham juda katta mashaqqatli ish. Uni og'irligini to'g'rilash, og'irligini ravnovesiyaga olib kelish, bu og'irlikni qattiq foydalanish mumkin, qattiq mumkin emas. O'sha narsalarni hududiy nuqtai nazardan nazarda tutish kerak bo'lgan joyi bor. Ermitajda xuddi shu taraflarga ko'proq ahamiyat beriladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, misol uchun ko'pchiligimiz muzeyga borganimizda muzeyda eksponat turibdimi, muzeyda bo'ldi, bu kelib qolgan turibdi. Lekin u kelib kelgunicha juda katta mashaqqatli ish bor. Uni olib kelinishi bor, restavratsiya qilinishi bor, o'rganilishi bor, inventar kitobdan kirgizish bor, u tangani oxirigacha o'qish bor, u tangani keyin ekspozitsiyaga olib chiqishga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Ya'niki, misol uchun bir xillari bor, yedirilib grammi kamaygan bo'lishi mumkin. Yoki o'sha ekspozitsiya qo'yadigan darajada mukammal bo'lmasligi mumkin. O'sha taraflar hisobga olinadi va muzeyda shunaqa ekspozitsiyaga shunaqa narsalar qo'yiladiki, shu hozirga yetgan masalalarimda mukammal darajaga erishgandan keyingina ekspozitsiyaga qo'yiladi. Chunki muzey to'g'ri ilmiy muassasa, lekin u shu bilan birga ommabop muassasa. Ya'niki
Salçı matematik hem gelişim mümkün, tarihçi hem gelişim mümkün, yok ki müzikant gelişim mümkün de, memnun edin işim mümkün. Peki bir kılı var, salçı etiketçi, etiketçili, çıralı yapırışadı, hansı müzeyi çıralı cahibi bu mesela. Ha, müzeyi çıralı cahibi bu mıydı? Müzeyi içi değil, nasıl çıralı yapırışadı? Müzeyi dizaynı var, müzeyi interiyeri var, bu başka mesela. Ali ki gün sen müzeyi iki vatkeninde, kaysa müzeyi iki vatkeninde, anak bilesin. Bu iki günlerinde ki kanaka soru bir işini bilişin şart. Hani uşanlı kızı, bu ilmi taraf. Şimdi Ommabod tarafı, şimdi bizi Respublikanın en katta müzeyimizi, Saklı Birliği noktayı nazarımıza da, ve şundan kelip çıkan halde tarih katta narsa. Onu bir 15 minutta, 20 minutta oturup yapıp veririz, kıyam. Umuman olganda muzeyshunoslik nuqtai nazaridan Ermitaj muzeyi qanday ahamiyatga ega va Rossiyaga uyushtirilgan ilmiy safarlar davomida olimlarimiz tomonidan qanday yangiliklar qo'lga kiritilgan? Biz mana shu jarayonda juda ham ko'p muzeylarni ko'rishga muvaffaq bo'ldik. Ayniqsa Rossiyaga borganimizda bir necha muzeylarni ko'rdik va arxivlarni ko'rdik. Ulardan bittasi masalan Rossiyaning eng bir mashhur kutubxonasi, shu milliy kutubxonasi. Mana shu kutubxonaga kirganimizda juda ham ko'p qo'lyozmalar, toshbosma asarlar, o'sha bilan birga 20-asr boshlarida mana shu O'rta Osiyoga kelgan sayohatchilar, fotograflarning esdaliklari, foto albomlarini ham ko'rdik. Ularning orasida biz hali kashf etmagan, biz bilmagan fotograflarning nomi ham bor ekan. Bilasizmi, shu kutubxonaga kirganda hech ham shu yerdan ketgim kelmadi. Qolgim keldi shu kutubxonada. Nima deydi? Haligi kitoblarni ko'rib, qanchalik biz mana shu kutubxonada bizni tariximizga oid kitoblarni qanchalik ko'pligini, qanchalik biz shuni hammasini qamrab ola olmaganimizni tushundim. Boy keyingi bizani ilmiy safarimiz etnografiya muzeyiga bo'ldi. Bu Rossiyadagi bu etnografiya muzeyi ham juda ham katta muzey. Va bu etnografiya muzeyida shu butun dunyodagi millat va elatlarini alohida ekspozitsiyalar yaratilgan va O'zbekistonga, ayniqsa mana shu o'zbeklarning turmush tarziga, madaniyatga oid ekspozitsiyasi ham anchagina katta va bizni hayron qoldirgan joyi ular mana shu o'zlarini muzeylaridan O'rta Osiyoga yuborgan ilmiy xodimlari, sayohatchilari, shu bilan birga yana kolleksionerlarni butun yig'gan ashyolarni umumlashtirgan holda katta bir fond tashkil etishgan. Va uni namoyish etayotgan paytda ham mana shu o'zbeklarning turmush tarzini ko'rsatib berish uchun o'sha davrdagi uydagi muhitni, uy ro'zg'or buyumlarini, milliy liboslarni hammasini mujassam qilib ko'rsatishga harakat qilishgan. Bir tomonlama bu narsalarni ko'rganda o'zimizda ham shularni ko'pchiligi yo'q-ku degan narsa bilan ichimizdan bir og'rinib qo'yamiz, lekin ikkinchi tomondan qaraganda mana shu muzeyni o'sha o'zbeklarni turmush tarzini, ularni hunarmandchilik sohasidagi erishgan yutuqlarini, an'analarini shu yerda namoyish qilib targ'ib etayotganidan xursand bo'ldik. Ermitaj nafaqat Rossiyaning, balki butun dunyoning eng mashhur muzeylaridan biridir. Yiliga muzeyga 5 milliondan ortiq kishi tashrif buyuradi. Xo'sh, bu yerda O'zbekistonga oid qanday asori atiqalar saqlanadi?
va ularning bugungi kundagi tadqiqi qay darajada amalga oshirilmoqda. Keyingi ilmiy safarimiz bizni Ermitajga bo'ldi. Biz bilamiz, bu Ermitaj dunyodagi eng mashhur muzeylardan biri hisoblanadi. Uni 3 milliondan ortiq eksponatlari bor va uni muzeyi hudud jihatdan ham va mana shu bino kichik borgan sari mana shu binoning hududi ge mana shu muzey sig'magani uchun ham 30-40 kilometr uzoqlikda bir alohida fond kompleks qurildi bu muzeyga va mana shu fondni o'zida ham ko'rgazmalar zali tashkil etilgan. Mana biz borganimizda Ermitajga kirdik va u yerdan shu alohida yangi bitgan fondga bordik va u fondni o'zida ham o'sha paytda biz uchun Buxoro amirini Rus imperatoriga qilgan sovg'alari bo'yicha ko'rgazma tashkil etilgan ekan. Endi u yerga borgani endi bizni holatimizni ko'rsangiz, endi uni tasavvur qilish juda ham qiyin. Hamma mana shu O'zbekistondan borgan delegatsiya, bir tadbir ham birgalikda bo'lgandi shu paytda. Ham delegatsiya, ham tadbir ishtirokchilari O'zbekistondan borgan. Endi hammamiz lol qoldik. Biz bilamiz, masalan bir davlatni podshosi ikkinchi davlatni podshosiga sovg'a qilayotganda o'zini yurtida ishlab chiqarilgan eng noyob, eng go'zal, takrorlanmas osori atiqalan sovg'a qiladi. Biz hozir mana kimlagadir sovg'a qilmoqchi bo'lsak, eng yaxshi sovg'ani tanlashga harakat qilamiz. Shunda biz Buxoro amirini nimalar chodirlarini ko'rdik. Ular 10 dan ortiq edi. Ular shunda chodir sifatida namoyish etilayotgandi, lekin har bitta chodirda xuddi bizani Qashqadaryolik, Surxondaryolik, ko'proq Qashqadaryoga xos, Shahrisabzlarga xos kashtachilik usulida tikilgan chodirlarni ko'rdik. Shu chodirni bir bo'sh joyi yo'q edi. Unda hammasi bitta qo'l mehnati bo'lib, endi tasavvur qiling, mana shu 20-chi asr boshlarida mana shu bitta chodirni tikish uchun qancha ayollar mehnat ketgan. Va bunaqa chodirlar juda ham ko'p edi va ular bir-birini rang jihatidan, bezak jihatidan takrorlamasdi. Va shu yerda biz yana milliy liboslarni ko'rdik. Albatta, saroy ayollari kiyadigan chiroyli, go'zal va hunarmandlarimizni san'at darajasida ishlagan bir asar deb aytamiz biz. Chunki arziydi mana shunaqangi bir milliy liboslar, amaliy san'at durdonalarini ko'rdik. Albatta, zeb-u ziynatlar, oyoq kiyimlar va metaldan qilgan, sopoldan qilgan buyumlar bular juda ham ko'p edi. Keyin yana bizni bir hayratga soladigan narsa, bizni alohida xonaga olib kirishdi va u yerda bizni ustalarimiz tomonidan to'qilgan milliy o'zimizni adreslarni ko'rsatishdi. Ularni turi 30-40 desam adashmayman. Biz ana shu yerga kelganda boshqa o'zi chida olmadik. Qaysi ma'noda endi ichimizdagi, ko'ngilimizdagi gapni tashqariga chiqardik bir-birimizga. Bizda bormidi shunaqasi? Bizni muzeylarda bormidi? Deyishgan. Men aytdim, shaxsan bizni muzeyimizda bu darajada yo'q, xilma-xillik adreslar. Kim Buxoro, kim Qoplari. Men keyin shunda o'yladim. Albatta, bu Buxoro amiri tomonidan sovg'a qilingan emas faqatgina. Bu endi o'sha yillar davomida, 100 yil davomida turli bir maqsadlar bilan shu O'rta Osiyoga kelib, O'zbekiston hududidan, boshqa hududlardan to'plangan kolleksiyalar hisoblanadi. Albatta, ular turli tuman, bir-biriga o'xshamaydi va mana shu adreslarni, kimxoblarni ko'rganimda men o'yladim, mana shu an'analarni davom ettirish kerak ekan, bularning bezaklarini shu yerdan olish kerak ekan degan bir fikr keldi menga, chunki ular juda ham chiroyli bir-biri bilan takrorlanmas edi. Xuddi shunday narsalarni biz boshqa muzeylarda ham ko'rdik. Ta'kidlash kerakki, Shayboniylar asos solgan oltin, kumush va mis tangalarning muomalaga kiritilishi, ularning darajasini ushlab turish, tovar va bozor munosabatlari rivojlanishi uchun katta xizmat qildi. Keyinchalik joniylar, qo'ng'irotlar, mang'itlar va minglar sulolalari o'zlari zarb qilgan tangalarda Shayboniylar asos solgan tizimni saqlab qolib, ularga faqatgina qo'shimchalar kirgizishni amalga oshirganlar.